Ya selamun aleyküm aziz dostlar. Şereke 84 YouTube kanalı abunachilari sağ salamatmizlar. Bugun tabriklansanglar bo'ladi. YouTube kanalı açganimizga roppa-rosa 3 oy bo'ldi va 2 ta 1000 ta abunachi bo'ldik nasib bo'lsa. Hozir bir de saytga kiramiz. Dostlar hozir bizaga YouTube kanalimizga o'tib olamiz hozir. YouTube kanaliga internetni qo'shmamiz va internetda qo'shdik. YouTube kanalimizga kiramiz va o'zimizning saytimiz ustiga bosib Sher aka 84 YouTube kanali. Kanallar degan videolar, asosiy videolar hammasi mana shu yerda. Birinchi shorts videolar. Ozgina tepaga ko'tarsak, bu yoq asosiy videolar. Oxirgi videomiz Azimjon To'xtayev va Turkiyadagi voqealar, Jonabek Ergashevning shogirdi Ozodbek Hayitov va Atxam aka Rahmonov. Biz jonli bir va katta videomiz, asosiy videolar mana shu yerda. Video ko'rishdan oldin, video boshidan oldin bitta like bosib videolarni tomosha qilishingizni tavsiya qilib qolaman. Va shorts videoga o'tamiz. Shorts videoda mana Azimjon To'xtayev, Shuhrat Dillayev, Atxam Rahmonov, Najmiddin Baxvetov, Samad Qopuz mana. Hamma videolar shu yerda. Jonli efir qilganmiz. Hamma shu yerda. Registon to'yxonasida Muborak tumanida va uyda o'g'ilcha bilan dovul chaqonlarimiz. Nechta jonli efir qilgan bo'lsa hamma shu yerda va kanalimizni mashhurlari Anvar Xoliqov. Videoga obuna bo'lsangiz hamma shu yerda ko'rinadi. Mashhurlari mana eng mashhuri mana 16 mingda Xurshid Rasulovning naychisi. Kasbi tumanga kelgan Og'abek Sobirov shogirdi Ro'zimbek Qobilov 6000 marta. Kanal haqida mana kanalga nasib bo'lsa 3 oy bo'ldi. 11 noyabrda ochganmiz 2022 yil. Xo'sh, videolarni YouTube kanal videolarini reklama qilish uchun bizaga Telegram kanal yo gruppa kerak bo'ladi. Men kanalim bor, gruppa ham bor. Men kanalimiz Sherzod Saidov Official kanal ochganman. Mana shu kanallarda videolarimni reklama qilib boraman. Bu yerda 181 ta obunachimiz var. Instagram, TikTok hammasini shu yerda reklama qilib boramiz. Telegram kanalda kerak bo'ladi baribir. Aziz do'stlar, har doim qo'llab-quvvatlashingiz uchun sizlarga kattakon rahmat. Bundan keyin ham zo'rlab videolar chiqib boradi. Do'stlarga ulashib, odam podpisasiga bosib, obuna bo'lib. Eng zo'r videolar, to'ydagi videolar, jonli ijrolar hamma har doim bizning kanalda. Eng tezkor kanal. Uzoqlashmang, Sherak 84 kanal obunachilari. Sog' bo'lasizlar. Yaxshi to'ylarda ko'rishguncha.